Hozir. Okay. Buni qayerdan oldingiz? Really say to them? O, bunisi boshqa gap. Nah. Nima gap? Shayx, nega televizorda bunchalar yoqimtoy ko'rinasiz? Bu xat bizga qayerdan kelib qoldi? Oh, xatni teskari o'qibman-ku. Actually, Shayx, mana bu savolni o'qib berishingiz mumkin. Barcha musulmonlar soqol qo'yishlari shartmi? Barcha musulmonlar soqol qo'yishlari shartmi? Aslini olganda, yo'q. Ayollar bundan mustasno.